Surxondaryoliklar uchun zo'r taklif bor. Endilikda uyingizda mana shunaqangi фасадный обой qildirsangiz, 10 yilgacha turadi. Mana shunaqangi shamolda loy bo'lib qolsa ham bitta suvni sepasiz. Mana buni qarang. Top toza bo'ladi. Sifatiga 10 yil kafolat beriladi, qolaversa narxi ham zo'r. Videoga hozirdan bitta laykni bosing, sizga sodda qilib tushuntirib beramiz. Ko'rib turgan uyingiz hamma joyi фасадный обой, mana shunaqangi гибкий камень dan qilingan, sifatiga 10 yil kafolat beriladi. Original marmar toshlardan bo'ladi. Qishda ham, yozda ham umuman sifati o'zgarib qolmaydi. Xohlasangiz muz seping, xohlasangiz loy seping, xohlasangiz yondiring, 10 yilgacha umuman sifati o'zgarmaydi. Narxini eshitib qoyil qolishingiz aniq. Siz o'zingizdan nimalardir olib kelib, qanaqadir xarajatlar qilmaysiz, hech qanaqa tashvish qilmaysiz. Shunchaki usta akalarimizga metr kvadratiga 90 ming so'mdan bersangiz, mana shunaqangi tayyor holatga olib kelib berishadi. Eng qiziq joyini aytaman, sizga 85 ming so'mdan ham qilib berishadi. Faqatgina bitta oson sharti bor. Mana shu videoga bitta laykni bosib, kommentga "sifatli" deb yozib qoldirasiz va mana shu videoni hamma tanishlaringizga jo'natib qo'yasiz, sizga metr kvadratini 85 ming so'mdan qilib berishadi. Eng asosiy joyi, 100 dan ortiq fasonlari va ranglari bor. Surxondaryoni xohlagan joyiga qilib berishadi. Bemalol tortinmasdan pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, siz ham uyingizni mana shunaqangi chiroyli variantda qilib, zo'r qilib qilib berishadi.